Assalomu alaykum. Meniga charchamayapsizlarmi? Xudo xohlasa mana bugun demak Laylatul Qadr kechasiga ham yetib kelamiz. Sizlar bilan qaqras shu Laylatul Qadr haqida ozgina gaplashib, Excelda ham darslarni o'tib olamiz. Xudo xohlasa Laylatul Qadr kechasi bu 27-Ramazon kechasida ko'pchilik ehtimol bilan bo'ladigan kecha, nasib qilsa Xudo xohlasa duolar ijobat bo'ladigan kecha. Xo'p, bugun qaqras demak 8-may 2021-yilda dan 9-may 2021-yilga o'tar kechasida bo'ladi. Odatda Excelda datani yozayotgan paytimizda demak qanaqadir so'zlar bilan yozsak, albatta buni Excel so'z ko'rinishida qabul qilmaydi. Data sana ko'rinishida qabul qilmaydi. Ya'ni misol uchun 8-may 2021-yilda yozib qo'ydimmi, Abdusattor Abdurahmonning ukasi deb yozib qo'ydimmi, bu Excel uchun text yoki bo'lmasam general umumiy qanaqadir formatda turaveradi. Endi buni qanaqa qilib data ko'rinishida yozishim kerak deyilsa, misol uchun sizni xayolingizga sразу kelishi mumkin 18:05 misol uchun 2021. To'g'rimi? Balkim u bo'lishi mumkin sizni xayolingizga keladi 18:05:21 deyish. Balkim sizni xayolingizga keladi misol uchun yanada boshqacharoq yozish. Misol uchun 05:08:21. Qaysi biri to'g'ri bo'ladi deydigan bo'lsangiz, misol uchun mana hozir ikkita yozdik, kelovi ham dataga aylanib qoldi. Dataga aylanmaganini xattamizda bo'ladiki, bular datalar o'ng tarafga o'tib qoladi. Odatda. Mana bu tekst ko'rinishdagilar odatda chap tarafda turadi. Xo'p, qanaqa qilib endi ajratib olamiz, qaysi biri 8-may. Uni ikkalovini ham belgilab turib, format cellsga kirsak, demak bu yerda so'zlar bilan yozilganini ko'rsatadigan joyi bor. Yoki bo'lmasam locationida hozir sizlarga yaqinroq ko'rsataman. Demak mana bu hozir ingliz tilida ochsanglar location bo'yicha O'zbekiston ham bo'lishi kerak. Lotinchasini ishlataylik. Mana. Okay. Demak, ko'rayotgan bo'lsanglar, hozir birinchi yozganimiz 5-avgust bo'lib qolibdi va ikkinchi yozganimiz 8-may bo'lib turibdi. Atmay qilamiz. Demak, birinchi 8 yozilgani bu avgust, birinchi 5 yozilgani bu may bo'lib qoldi. Bu meni holatimda. Sizlarda boshqacha bo'lishi mumkin. Nimaga desanglar, meni kompyuterimning o'zi ingliz tilida. Va ingliz tilida oy demak May 8, 2021 deydi. Ya'ni biz 8-may desak, bu May 8 deydi. O'sha sababdan mana bunaqa son ko'rinishda yozayotganda ham birinchi bular oyga yozadi, oy sonni yozadi 5-chi va undan keyin kunni sonni yozadi 8-chi, keyin undan keyin yilni yozadi. Plus qaranglar, ba'zi Excelda misol uchun nuqta bilan yozsanglar sana bo'ladi, ba'zi Excelda demak chiziqcha bilan yozsanglar sanaga aylanadi. Lekin qachon qaysi biri bo'ladi desanglar, unda ham qaraysizlar, mana bu yerda soatinglarning tagida sanasi turgan bo'lsa yoki ochganinglarda sana turgan bo'lsa, yo'qdir. Demak, bu yerda mana ko'rayotgan bo'lsanglar, demak chiziqcha o'ng tarafga xuddi bo'lish belgisiga o'xshagan chiziqchasi bor. Ana o'sha belgi bilan yozsangizgina Excel по умолчанию standarti bo'yicha shunaqa qabul qiladi. Endi hamma o'zini Excelga o'sha moslashib qoladi. Tabiiy, men misol uchun o'zimda yozganimni sizga jo'natib yuborsam, Excel avtomatik buni o'zi sana qabul qilsa va sizda misol uchun sanada 8-mayda misol uchun 8 oldida turib, may keyin turadigan bo'lsa, avtomatik uni o'zi to'g'rilab qo'yadi. Faqatgina qaysidir holatlardagina исключение bo'lib qolib ketib qolishi mumkin. U qanaqaki, misol uchun siz kopiya qildingiz, xatga tashdingiz Wordga, keyin Worddan olib turib
boshqa odam o'zini egizaliga tashlaganda o'shanda tushunmovchilik bo'lib qolish ehtimoli bor. Buni ham birov tekshirib qo'yishga to'g'ri keladi. Demak, yana bir marta qilib olamiz, formatiga kirib olamiz. Sanani yozuv bilan ko'rsat deyilsa-da. Aytgancha anaqa sig'may qolsa nobog'da. Mana F bilan J yoki shu sig'may qolganni tepasidagi ikkita o'rtasini bosalar, chiqib marhamat. 2 marta klik qildim. Ochiladi. Okay, yoki klik qilmasam da tortsanglar ham bo'ladi, tabiiy. Mana kengaytirish mumkin. O'shanda sig'may qolman degan belgi bo'ladi ba'zan. Xo'p, juda ko'p gapirdim bugun.